Assalomu alaykum hammaga. Al-Huda kitobimiz ham keldi. Bu kitobimizni Nashid alfabet kitobimiz kitobchasi ham bor. Ruchka orqali bemalol o'qisanglar bo'ladi, o'rgansanglar bo'ladi. Perot tarjima kitobimiz bor. Bu yerda har xil nimalar, suralarni tarjimasini bilsanglar bo'ladi. Keyin Sahih Muslim Ruhiya kitobchasi bor. Bu yerda ham Sahih Muslim, Al-Buxoriyning polni sahih qilingan kitoblar yozilgan. فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من عبد الباسط عبد الصمد. بسم الله الرحمن الرحيم. مشاري بن راشد العفاسي. فلما جاوزا قال لفتاه آتنا غدا. Shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf. Shayximiz ham qo'shilganlar unga. U yerdan o'tganlari zamon u yigitiga tushligimizni keltir, darhaqiqat bu safarimizda charchoqqa uchradik, dedi. صدق الله.